Kobalt avtomobiliga o'rnatilgan narsalar bilan hozir xolisi bitta-bitta tanishtirib chiqamiz. Narxlari bilan xudo xolisi ustanovkalarini ham narxlarini aytib o'tishga harakat qilamiz. Yangi Kobalt ekanlar, bizani shu sahifamizni muntazam ravishda kuzatib borar ekanlar okamiz, juda ham xursandmiz. Har kimga yaxshi kunlarda xizmat qiladigan, yaxshi kunlarga yaraydigan shunaqa yangi avtomobillar nasib qilsin. Allah hayırlı olsun. Bu avtomobilga 5'de poliklar o'rnatilindi. Polikki narxi hozirgi kunda 470 ming so'm. Kesinlikle xudo xolisa o'zimizga olib chiqib avtoservisda o'rnatib beramiz. O'zimizda ham bor demoqchiman. Plastmassa joylari, qiriladigan joylari laminatsiya qilindi. Stoykalari tepagacha tutashgan joyigacha bo'ldi. Har bitta eshik shunaqa laminatsiya qilingan. O'z ajralib turibdi, laminatsiya qilinmagan joyi, laminatsiya qilingan joyi. Aslanda oyoqlar shotga tegigani uchun mana shunaqa joylari qilinadi. Laminatsiyani qilish laminatsiyasi bilan birga xizmat haqqisi 160 ming so'm. Salonga o'tirib, azgina salonni qilingan ishlar bilan tanishib chiqamiz. Tarpetkasiga ko'zali chixol qoplama qo'yildi. O'zi tayyor sotiladi Kobaltligi. Bunaqa qoplamalar hozirgi kunda 160 ming so'm. Ruliga chixol tikildi. Bunaqa chixol hozirgi kunda 45 ming so'm, tikib berish 70 ming so'm. Tikish deganda mana bunaqa chokli joylarini o'rnatib beriladi. Qulay, rulli atrofidagi shu tashqi ko'rinishiga zarar yetmaydi, yedirilib ketmaydi. Tarpetkadagi chixolning ham foydasi bor. Quyoshda o'zi O'zbekistonda iqlim juda ham issiq bo'lganligi uchun quyoshda tarpetkalarning rangi o'zgarib, plastmassalarning figuralari o'zgarib qoladi. Shu narsaga foydasi bor bu narsani. Star stop o'rnatilindi, Magical Star Stop. Bu Star Stop narxi hozirgi kunda 40 dollar, o'rnatib berish 60 ming so'm. Antiradar o'zi oldingi avtomobillarda bo'lgan ekan. Neonline X-Scope 7500S modeli juda ham ko'pchilik yoqadigan antiradarlardan. Yaxshi ishlaydi, ishlashi yomon emas. Xo'p, bu antiradar narxi hozirgi kunda 135 dollar, o'rnatib berish 25 ming so'm. Lenovo video registratori o'rnatilindi. Sensorda ishlaydi. Hozir mana orqani ko'rsatib turibdi. Bu oldi tarafi, bu orqa tarafi. Sensorni boshqarsa bo'ladi, buni ko'pchilik biladi. Sifati yomon emas, yaxshi video registratorlardan hisoblanadi. Bu video registratori narxi o'zi oldingi videolarimizda aytib o'tgan edik, 70 dollar degan edik. Hozirgi kunda bu video registratori narxi tushgan. 50 dollar sotuvda bitta fleshka olinadi, u 8 dollar. 58 dollar rasxod qilinadi, ya'ni 580 ming so'mdan ozgina o'tadi. Xizmat haqqi o'rnatib berish Kobalt avtomobiliga 70 ming so'm. Kamerasi mana chiqib turibdi. O'zingizlar xohlagandagi qimillatib ham joylashtirib olsangiz bo'ladi. Bu narsani shu agar narushenie qilmasangiz, GAI to'xtatgan payti, GAI xodimlari to'xtatsa qilmadim deb yoki nimadirlarni isbot qilishga bir yaxshi vosita hisoblanadi va orqaga yurganda orqani juda ham yaxshi obzorda olib beradi, katta keng obzorda olib beradi. Orqada nima borligini aniq ko'ra olasiz. Video registrator haqida ma'lumot berdik. Bar o'rnatilindi, plastmassa bar. O'zi bir ikki kun oldin shu publikatsiyalarimizda qo'ygan edik. Bu barni narxi 110 ming so'm. Mana avtomobilda turgan holatini ham ko'rishingiz mumkin. Ichi keng, qulay, qo'lni qo'yib haydab ketsa ham bo'ladi, suyam olib. Podsvetka o'rnatilgan, podsvetka o'rnatib berishi bilan 35 ming so'm. Poliklarni ko'rsatib o'tdik. Orqaga tonirovka o'tkazildi. Bu tonirovka 62% quyosh qaytaradigan so'nsiz zashtali tonirovka hisoblanadi. Ichkaridan ko'rinishini hozir ko'rsatib beramiz. Hozir qorong'u-yu, kunduz kuni mana yorug'roq joyi olib beryapman. Kunduz kuni ichkaridan juda ham yorqiy ko'rinadi.
sifati yomon emas, juda ham yaxshi tonirovkalardan. Kelsanglar, xudo xolisi Cobalt avtomobiliga agar stopi yopilsa 180 ming so'mga qilib beramiz, agar stopi ochiq qolsa 150 ming so'mga yopishtirib beramiz. Cobalt yozuvli, mana shu bamper imini shu narsa ortayotganda qirilmasligi uchun foydasi tegadigan narsalar, ko'rinishi o'zgacha, ko'pchilik yoqadigan narsa Cobalt yozuvlari bilan birga bu narsa sotuvda 55 ming so'm, o'rnatib berish 10 ming so'm. Glushitil nasadga qo'yildi. O'zini glushitili kichkina bo'ladi, sal kattaroq bo'lib, chiroyli Cobalt yozuvlari bilan sifati yaxshisi o'rnatilgan. Bu narsani narxi hozirgi kunda 65 ming so'm, o'rnatib berish 10 ming so'm. Nomeri orqasiga chiroyliroq turishi uchun va bamperdagi nomer temir detal bo'lganligi uchun bamper yopishib tursa, bamper qirilish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Shuning uchun plastmassa qo'yilgan orqasiga bamper qirilmasligi uchun, har xil izli bo'lmasligi uchun. Bu plastmassani narxi hozirgi kunda 15 ming so'm. Har bitta nomerni, oldi orqa nomerni zaklopka qilib xotira berish 20 ming so'm. Bu video registratori kamerasi bo'ladi. Orqa kamera ham sensorda ishlaydi. Deyarli shu oldi tarafda o'zi mashina juda ham yengil ekan. Hop, start stop haqida ma'lumot berdik, tarpetiga chexol haqida ma'lumot berdik. 9-8 mejikar. Shu o'zimizni tajribadan kelib chiqib turib, asosan o'zimga juda ham yoqadigan 9-8 mejikar. Bu qo'lingizdan tushib ketsa ham, buni videolarda ham obzor qilib olib berganmizda, qo'limizdan tashlab yuborib ham, oyog'imiz bilan bosib ko'rib ham, tekshirib ko'rganmizda, suvligi solib ishlatib ko'rganmizda, juda ham yaxshi mejikar hisoblanadi. Bu batareykada emas, shu zaryadkada ishlaydi. Aslan o'sha Android, Samsung telefonlarni zaryadkasi tushadi. Bitta zaryadka qilsanglar, o'rtacha hisobda har kuni ishlagan taqdirda bir 2 oylarga bemalol yetadi. I zaryadkani ko'rsatib turadi u. Mana hozir zaryadkasi to'la turibdi. Avtomobilni hozir salondagi gradusini ko'rsatdi. Yana bitta ketidan bossa, akkumulyatori kuchini ko'rsatyapti. 12.1 volt hozir akkumulyatori kuchi. Bagajni ochadigan knopkasi bor o'zi. Ko'pchilik biladi bu narsani. Bagajni ochadi, zavodit qiladi. I bu mejikardagi 2 yil kafolat berilgan, shu mejikar firmasidan olib kelgan odamlar, O'zbekistonga tarqatilgan odamlar 2 yil kafolat bergan. 2 yil ichida bu narsa bo'lib qolsa, bepul ta'mirlab berish xizmati ham mavjud. Bu mejikarning narxi hozirgi kunda ko'pchiligiga ma'lum, 185 dollar o'rnatib berish, Cobalt avtomobiliga 150 ming so'mga o'rnatib beramiz. Sog'-salomat bo'lsak, 1 yil davomida Nobog'da o'rnatganimizdan keyin nimadir bo'lib qolsa, Pekinga qarab beramiz. Aybi chiqib qolsa, aybini aytamiz yoki o'zimizdan olsanglar, o'sha aybini to'g'irlab, yana qaytadan narsasini joyiga o'rnatib berishimiz mumkin. Video registrator haqida ma'lumot berdik. Juda ham yaxshi video registratorlardan, ko'pchiligi yoqayotgan video registratorlardan. Hop, start stop korobkasi. Signal o'rnatilindi. Shu sotuvda Malibu signal deb sotiladi. Ovozi juda ham baland chiqadi. Hozir bitta ovozini bosib ko'ringlar-da shuni. Hozir signal o'rnatilindi. Endi ko'pchilik Cobalt avtomobilni signali yaxshi chiqmaydi, o'shanga ovozi juda ham jayanni qopa olmasu, o'zinikidan yaxshiroq hisoblanadi. Bu signalning narxi hozirgi kunda 10 dollar, ya'ni 102 ming so'm. O'rnatib berish bitta relay olinadi. Relayning narxi 15 ming so'm, shtekeri bilan birga bamperni yechib o'rnatish kerak bo'lsa 50 ming so'mga o'rnatib beramiz. Oyna ko'taradigan blok qo'yilgan. O'zi mejikar olinganda albatta bu narsani olish kerak. Va Cobaltga juda ham kerakli bo'lgan narsa, ko'p haydovchiligi kerak bo'lgan narsa, bagaj knopka o'rnatilgan. Mana bagaj kontakt qilinmagan, hech qanaqa samarezlar bilan qotirilmagan, oddiy o'zi spetsialni shu narsaga ustalar o'ylab topgan knopka bor. Bagajni bosganingizdan keyin ko'pchilik Cobaltda bagaj yopilmay qoladi. Bunda bitta deb yopiladi. Bitta bosasiz, siraz yopiladi. Agar samarezda qilingan bo'lsa, samarez kontakt beradigan bo'lsa, bu bagaj kontakt impuls qolib ketadi. Shun bilan bagaj yopilmay qoladi yoki o'zidan o'zi ochilib ketadi. Xudo xolisi bu avtomobilda unaqa bo'lmaydi. Deyarli hamma narsa haqida ma'lumot berdik. Laminatsiya, polik, tarpetiga chexol, 9-8 mejikar, orqa labovoyga tonirovka, start stop, bagajga, hop,
Kobalt yazılı nikkel o'rnatilgan, nomeri orqasiga plastmassa, nomeri zaklopka qilingan, glushitel nasadka o'rnatilgan. Hamma narsaning narxini aytib o'tdik va ko'pchilik bu videoni ko'rsa, agar qiziquvchilar bo'lsa, shu Sergelida o'zimizni mo'ykani ishlatishga olgan edik. Mo'ykamizni o'zimizda ish qildirib, hozir mo'ykadan yudirib ketyapti. Sergelidagi akalar, ukalar behijolat kelib, begina qilmasdan avtomobilga ham kelsangiz bo'ladi. E'tibor uchun rahmat. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting.